chiroyli va boy tillardan biridir. Uning sofligi, purma'noligi, ta'sirchanligi, go'zalligi, boyligiga o'z hissamizni qo'shishimiz zarur. Xalqimizning o'z tiliga, eliga bo'lgan cheksiz muhabbati, ijodkorlik qudrati til masalalariga milliylik nuqtai nazari bilan yondoshishida namoyon bo'ladi. Hazrat Navoiyning tilga ixtiyorsiz, elga e'tiborsiz degan hikmati necha asr o'tsa ham o'zining ma'no mohiyatini yo'qotgani yo'q. Ayniqsa, tarixiy jarayonlar bu hikmatning naqadar haqqoniyligini isbotlab kelmoqda. Shu bois davlat tili maqomi berilishi mamlakatimiz, yurtdoshlarimiz hayotidagi unutilmas tarixiy voqeaga aylandi va bu kun har yili ko'tarinki kayfiyatda nishonlanadi. Yangibozor tumanidagi 7-son maktabga tashrif chog'imizda ham bu yerda til millat ko'zgusi nomli katta tadbir uyushtirilayotganligining guvohi bo'ldik. Ona tili va adabiyot fani o'qituvchilari Surayyo Rahmatova, Maftuna Matniyozova, Nilufar To'rayevalar tashkillashtirgan mazkur tadbir bayramona tarzda o'tkazildi. Barchaga yaxshi kayfiyat ulashdi. Bugun yurtimizning barcha go'shalarida 21 oktyabr o'zbek tiliga davlat tili maqom berilganiga 32 yil to'lishi munosabati bilan tadbirlar, uchrashuvlar, adabiy kechalar o'tkazilmoqda. Bizning Yangibozor tumanimizdagi 7-son maktabimizda ham til millat ko'zgusi nomli tadbirimiz tashkil qilindi. O'quvchilar o'z ona tilida she'r, qo'shiq, maqollar aytib tilimiz sofligini asrash, uni kelajak avlodga yetkazishga oid o'z fikrlarini bildirib o'tdilar. Ona tilim, sen borsan cheksiz, bulbul qiyin she'rga solaman, sen yo'qolgan kuning shubhasiz, men ham to'ti bo'lib qolaman. Til millat ko'zgusi deydilar. Darhaqiqat, unda millatning uzoq o'tmishidan tortib, to bugungi kunigacha bo'lgan davri, madaniyati, ma'naviyati mujassam. Til odamning onglilik darajasini belgilovchi omil ham sanaladi. Qolaversa, u millatni dunyoga tanitadigan ma'naviy asos. Uning muhim belgisi uzviy va ajralmas bir bo'lagi hisoblanadi. Uni kelajak avlod vakillariga yetkazish har birimizning munosib burchimizdir. Ko'tarinki ruhda o'tkazilgan tadbirda ham o'quvchi o'g'il-qizlar tomonidan yod aytilgan she'rlar ona tilimizning go'zal va betakrorligini namoyon qildi. 18-chi modda pochta yoki telegraf jo'natmalari davlat tilida yoki fuqarolarning xohishiga ko'ra boshqa tilda amalga oshiriladi. Aziz o'quvchilar, davlat tili to'g'risidagi qonunning 24 moddasini ham o'qib o'rganishingizni tavsiya qilamiz. Tadbir yakunida faol ishtirok etgan o'g'il-qizlarga faxriy yorliqlar topshirildi. Yeah.
bizning yangi bozor tumanidagi 7 inson umumiy o'rta ta'lim maktabida til millat ko'zgusi nomli katta tadbir bo'lib o'tdi. Bu tadbirni tayyorlashda biz ona til va adabiyot fani o'qituvchilariga maktab rahbariyati bilan birgalikda maktab kutubxonachimiz, boshlang'ich sinf o'qituvchilari, butun jamoamiz bu tadbirni tashkillashtirishimizda o'quvchilarni sahnaga chiqarib o'zlarining nutqini, o'zlarining tadbirga bo'lgan munosabatini ko'rsatishda bizga katta yordam berdilar. Bu tadbirni tayyorlashimizdan maqsad 1989-yil 21-oktyabrda qabul qilingan davlat tili to'g'risidagi qonunning 24 moddadan iborat ekanligini, uning mazmun va mohiyatini o'quvchilar ongi shuriga yetkazishdan iboratdir. Mana bugun maktabimizda